Aziz vatandaşlar, müstakil jurnalist İsmat Tuxushevnin Dünya Özbekleri teleloyihasının navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismillah deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 18 iyul 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda payshanba kuni boshlandi. Biz odatdagidek bu dasturimizni O'zbekistondan olib boryapmiz. Siz aziz muxlis va muxlisalarning taklif va istaklari juda ko'p keldi. Ularning aksariyati taniqli o'zbek jurnalisti Sharof Ubaydullayev bilan suhbat qilish iltimoslaridan, talablaridan iborat edi. Bugun biz nihoyat Sharof Ortiqovich Ubaydullayev bilan suhbatlashish baxtiga va imkoniga ega bo'ldik. Sharof aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dunyo o'zbeklarining Toshkentdagi qarorgohiga xush kelibsiz. Biz siz bilan men Toshkentga kelgan kundan e'tiboran suhbatlashish kerak edi va men shuni imkoniyatini izlab hech topa olmadim, chunki yo sizda imkoniyat bo'lmadi, yo boshqa aliglar kelib chiqdi. Shu qadar ishingiz ko'pmi rahbar bo'lib ketganingizdan keyin, Sharof aka? Yo, endi rahbar bo'lib ketdim deya olmayman, lekin Nuroniyda ish haqiqatan ko'p. Nuroniy degan ibora bu siz bilan biz mamlakatda oldingi bosqichlarida bunday ibora yo'q edi. Endi hozir umuman veteran degan so'zni umumiy mohiyati nuroniyga aylangan. Bir paytlar sizcha to'g'ri aytgansiz, bu hamma veteran ham nuroniy emas aslida. Bu terminlar qachondir to'g'rilansa kerak, chunki agar hamma veteranni biz nuroniy deb qaraydigan bo'lsak, unda mamlakat, dunyo shunday bir saxovatli dunyoga aylanardiki, endi to'g'ri shu yoshi ulug'larni qancha ulug'lasak shuncha yaxshi, qancha ularda aytaylik yaxshi so'z bilan, shirin so'zlar bilan aytsak, biz hammamiz ham ertami kechmi shularni safiga qo'shilamiz. Qolaversa mamlakatda xudoga shukur hozir uzoq yashaydigan, uzoq keksalik davrini so'radigan odamlar yildan yilga ko'payib boryapti. Hozir mamlakatda 11-12% degan taxmin bilan, ibora bilan, savob bilan 3.5 milliondan nuroniylarimiz soni oshdi. Endi o'zingizdan qolar gap yo'q, hamma ijodkor qatori. Faqat bitta nuroniylar tashvishi emas. Endi nuroniylar tashvishi o'zi butun mamlakatni tashvishidan chambarchas bog'langan bo'ladi. Shuning uchun mamlakatni tashvishi ham qaysidir ma'noda bizni befarq qoldirmaydi desam ishonaman. Bo'lmasa shu kunlarda sizda qanday tashvishlar o'ylab yurdingiz? Endi shu kunlarda ham, bundan oldin ham, so'nggi qariyb 3 yildan buyon mamlakatni umumiy kemasini keskin burilishi bizni, shu jumladan sizni, Ismatjon, yuragimizda shunday olov yoqqanki, biz kimdir qanday tasavvur qilsa o'zi biladi, biz mana shu kemani buyuk istiqbolini shu darajada istaydigan, shu darajada shu kema bilan hayotimiz chambarchas bog'liqki, shuning uchun yangilanayotgan O'zbekiston prezident kemasi mana shu 3 yildan buyon faqat biz emas, butun dunyoni qalbiga alanga soldi. Butun dunyoda O'zbekistonni qaytadan tanittirdi. O'zbekiston agar mana shu kungacha O'zbekiston degan so'z tilga olganda Yevropada, Amerika qit'asida, Osiyoning ham bir qancha o'lkalarida ochiq gap ancha muncha arboblarni peshonasi tirishar. Hozir mana hozir xuddi sizga o'xshab chehrasi yorishadigan bo'ldi. Ha, uncha munchani tan olmaydigan aytaylik Amerika hukmronlari O'zbekistonda jiddiy o'zgarish bo'lyapti degan so'zni bemalol aytayaptiki,
bu var yoğu 3 yılda atrafında böyle etken işler. Lekin İsmailcan, siz bugün Özbekistan hükümetini sizge ben tarifle oturuşum gereği yok. Siz bu kemanı Şturvalı'da oturganlardan tarttık. Şu kemanı atrafında ilgileniyem. Bana bizim keyingi payetlerdeki resmi, non-resmi sıfatlarımızda menden kop bilerek siz deyip ben şunu derdin ayta olamam. Şimdi siz bilen biz Özbekistan prezident kemasi deyip bemalol ayta olamız ve şu prezident kemasi bizde hayatımız, hayatımızın mazmunu, avlatlarımız için, aytaylik muhimligi için bana şu kemada ayrım çaykalışlar, ayrım hıyanatlar, ayrım onu korunmaz tosuklarını korganda yani aşırıca bazen uzumuzda ne deydi, hayacanımızı yem yaşır almayımız, kaşmışlarımızı yem yaşır almayımız. Lekin, afsus ki, İsmailcan, hala hanuz, siz bana bir aydan beri yaşayıpsız, Uzbekistan'da yana kayıp gelir, lekin siz Uzbekistan'dan uzulup gitkeniniz yok. Cüdeyem, memleket, şimdi bir barbar taşmışlı davul baştan geçiriyor. Çünkü şimdi kuzgu korunmaz kuşlar var. Şimdi kuzgu korunmaz tosuzlar var. Bir karasayınız prezident kemasını en aldığınız safhada durgan değil olarak. Aytaylık, man prezidentte terkibi kısmıga eğlengen hakimlerde uzun bazı bir aytaylık, uzun hudududaki iş tutumlarından biz bunlarda ne fakat aytaylık, biz uşa vilayetteki minle pensiyonerlerimiz, veteranlarımız arkanı kuzguda kurgan de kurtturarız. Şaraf Eke, şu yerde ben sizden uzun yapsızdı böyle bir iltimas kılardım. Siz uzak yıllar uşa Şaraf Raşidov davridan bir yon merkezi komitette işler kiyansınız. Ve Uzbekistan'da Sovet davridagi hakimler, yani abkom sekretarlarını ham kurgansınız. Ular bilan ko'p muloqotda bo'lgansınız. Ve bugünkü Kiyim Karimov davridagi hokimlarni ham ko'rgansiz va bugungi davrdagi hokimlarni ham ko'rgansiz. Mana shular haqida bir o'z o'sha modobiga so'z hokimlarga bo'lib taqalgan ekan. Shu haqda sizni fikringizni bilmoqchiman. Suhbatjon, suhbatimiz shu darajada birda men o'ylaymanki, mantiqli bo'ladiki, chunki bu hokimlarda ancha muchasini siz ham ko'rgansiz. Sovet davridagini ham ko'rgansiz. Endi agar ma'lum darajada oldinroq davrlarda agar eslaydigan bo'lsak, bizni hayotimizda, bizni ko'z o'ngimizda kamida men aytishim mumkinki, 3 toifa hokimlarni ko'rdik. 3 toifa. Hali siz aytganday, obkomni birinchi sekretarlari, raykom birinchi sekretarlari o'sha davr nuqtai nazaridan o'sha davrda hokimlari desak, biz Sovet davrini hokimlarini ko'rdik, muloqotda bo'ldik. Keyin mustaqillik davridagi hokimlarni ko'rdik. Va qolaversa bugun qayta qurildi, qayta qurildi deb ancha-muncha ko'ksiga uradigan hokimlarni ko'rdik. Urong'ich va so'qong'ich. Ana shunisi aytaylik, urong'ich va so'qong'ich deganimiz haqiqatan bu shunday bir g'alati bir nima bo'ldiki, Sovet davrida yo'q edi. Şu Sovet davrida yo'q edi. Men mutlaqo ildiziga, mazmuniga, mohiyatiga anglab yeta olmaymanki, qanday paydo bo'ldi bular? Qanday paydo bo'ldi? Endi mana 3 yildan beri ochiqda hokimlarga munosabatan talabam o'zgardi. Talabam. Mana hokimlarda o'sha urong'ichi ham yuzaga chiqyapti. Ilgari biz buni yuzaga chiqara olmasdik. Sovet davrida o'zi yo'q edi. Urong'ni so'qib, lekin agar adolat nuqtai nazaridan aytadigan bo'lsak, Sovet davri bu katta davr. 70 yildan oshiqroq davr deymiz. Bu davrda biz bilmagan etaplari ham bor. Biz bilmagan. Lekin baribir hech bir qulog'imga tushmaganki, viloyat rahbari, rayon, paytda rayon dedik, men hali ham tuman so'ziga qo'shilmayman, chunki tuman so'zi juda tor doirada. Men umuman ishlatmayman, faqat rayon deyapman. Chunki rayon degan so'zni yo'qotishdan biz
rayonlaştırış degan tak bir qancha so'zlardan o'zbekcha so'zlardan yo'qotdik. Endi bular sekin-sekin o'rniga keladigan narsalar, lekin to'g'ri biz aytaylik, Sovet davrida bir qariyb 30-40 yillik rahbarlarini bilamiz. Masalan, men 50-yinchi yillardagi rahbarlarni ko'rganman, bir qismini ko'rganman. Bir ikkitasini eslaydim. Masalan, juda oldingi. Masalan, bular siz ham yaxshi bilasiz. Keyin eng qizig'i qarang, Sovet davridan hozir ketganimizga 30 yil bo'ldi. Hatto undan oldingi 30-40 yil oldingi 50-yinchi yillarda hokimlarni qarang, Farg'onada Qambarov degan birinchi sekretar bo'lardi. Bilasizmi Qambarov qanday mashhur odam bo'lgan? Qambarov oldin Samarqand obkomini birinchi sekretari bo'lgan va Samarqand obkomini tuzgan odam. 30-yinchi yillarda Samarqand ilgari okrug deyilgan, oblast deyilmagan. Okrugdan oblast tarkibiga o'tgan paytda Samarqand obkomini birinchi sekretari Farg'onalik Qambarov degan kishi keyin Farg'onaga birinchi sekretar bo'lgan. Eng qizig'i 59-yinchi yilda Sharof Rashidov saylanayotgan byuroda bu masala 3 kun ko'rilgan. Birinchi bo'lib Rashidov nomzodini olib so'rgan odam ana shu Farg'ona vakili Qambarov bo'lgan. Endi uni qo'llab-quvvatlaganlar Rahim Babayeva, Bahvaza Hafaza, aytay Nasriddinova, eng qizig'i o'sha paytda eng ko'proq markaziy komitet byuro a'zolaridan ayollar Sharof Rashidovni halolligini ko'tarib chiqqan. Endi bu bundan keyin biz hozir mavzumiz boshqa tema bo'lgani uchun mana Farg'onaga davom etadigan bo'lsak, Qambarovdan keyin Fathiddin Shamsiddinov qanday katta obro'ga ega bo'lgan? Fathiddin Shamsiddinov bu Usmon Yusupovni safdoshi. Bu kishi uzoq yillar O'zbekiston suv xo'jaligi va irrigatsiya ministri bo'lgan. Keyin 10 yillardan oshiq Farg'onani birinchi kotibi bo'lgan. Undan keyin ham aytaylik Farg'onada juda ko'p nomdor birinchi sekretarlar bo'lgan. Mana sizdan bizni ko'zimizni oldida Mirzajon aka Islomov. Endi bu odamda avvalo uzoq yillar qishloq xo'jalik respublika qishloq xo'jaligi vaziri bo'lgan. Butun O'zbekistonda Farg'ona texnologiyasini, O'zbekiston paxtachiligini eng so'nggi yutuqlarini targ'ib qilgan kishi edi. Hozir ham hayot bu kishi. Hozir ham Farg'ona uchun eng jonkuyar oqsoqollarimizdan biri, biz tez-tez muloqot qilib turamiz. Endi mana Farg'ona qismidan agar o'tadigan bo'lsak, vodiydan mana Andijonda Bektosh Rahimov. Bektosh Rahimovda andijonliklar hozirgacha aytaylik nomini shu darajada hurmat manali qiladi. Andijon shahrining eng katta prospektlardan birini Bektosh Rahimov nomiga qo'yganida xalq talab bilan. Tak, undan keyin Solijon Mamarasulov Andijonda qanday obro' va iz qoldirgan, qanday obro' topgan odam. Bular hammasi 60-70 yillarda rahbarlar. Keyin aytaylik Namanganda Mahkam Kamolov. Mahkam Kamolovning Namanganda qilgan xizmatlari bu hozir Mahkam Kamolov bu kishi Usmon Yusupovning yordamchisi bo'lgan 47-yinchi yildan boshlab. Keyin Moskvaga Usmon Yusupov paxtachilik ministri bo'lib ketganda ham Usmon Yusupov o'zi bilan birga olib ketgan. Mahkam Kamolov hozir hayot. Biz u kishi bilan bog'lanib turamiz. Yaqinda biz O'zbekiston nuroniylarini mehnat faxriysi oltin medalini prezidentimizni nomlaridan olib borib topshirganimizda u kishi yangilanayotgan O'zbekiston haqida keyingi 2-3 yildagi voqealarni shu darajada kuzatib borar ekan, aytish mumkinki Usmon Yusupov bilan ishlashgan, Sharof Rashidovni safdoshi bo'lgan, Islom Karimovni do'sti bo'lgan odamlar bugun Shavkat Mirziyoyevni bugungi O'zbekiston rahbariyatini ishlariga astoydil minnatdorchilik bilan, olqishlar bilan qarayaptiki, bunda hikmat juda ko'p. Nazir Rajabov haqida endi to'g'ri, Nazir Rajabov oldin Namanganda, keyin Samarqandda birinchi kotib bo'ldi va juda beshafqat adolatsizliklar boshiga tushib, mana shu kunlarni hammasini yengib o'tgan
mardonavor odamlardan bittasi. Endi mana yaxshi esladingiz, endi mana Toshkentga o'tadigan bo'lsak. Endi Toshkentda Usmon Yusupov davrida To'xtabayev degan qahramon birinchi rahbar bo'lgan. Endi uzoq yillar Toshkentga Abdurazakov, Malik Abdurazakov rahbarlik qilgan Toshkent viloyatiga, Rasulov ham yomon rahbarlik qilmagan, hatto aytish mumkin. Lekin Toshkent haqiqiy Toshkent maktabini yaratgan, hokimlar maktabini yaratgan, kotiblar maktabini yaratgan bu Mirza Mahmudovich Musaxonov. Musaxonov desa, bir tozalik, kristal tozalik, kristal halollikni odam ko'zini oldiga kelaman. Musaxonov rahbarligi paytida Toshkent shahrida Toshkent oqshomi ichida Toshkent gazetalari redaktori bo'lganman. Men Musaxonov haqidagi juda ko'pdan ko'p suhbatlarni, xotiralarni aytish mumkinki, mana shu odamlar haqida kitob qilolmaganimizga hozir ham afsus qilamiz. Endi Toshkent viloyatidan agar o'tadigan bo'lsak, mana Sirdaryoda Nosir Mahmudov qanday chuqur iz qoldirgan, bu Sharof Rashidovni ustozi bu kishi. Nosir Mahmudov Sirdaryo viloyatini 1963-yilda ochgan birinchi rahbar bo'lsa, unga qadar Qoraqalpog'da uzoq yil obkom birinchi sekretari bo'lgan, 40-yillarda urush yillarida Samarqand obkomi birinchi sekretari bo'lgan va Sharof Rashidovni birinchi bo'lib jurnalistikaga tortgan, Lenin yo'li gazetasiga redaktor qilgan, keyinchalik Samarqand obkomini kadrlar bo'yicha sekretari qilib va nihoyat Toshkentga Usmon Yusupovga eng yaxshi aytaylik xarakteristika bilan Toshkentga jo'natishdi ham Nosir Mahmudovning roli juda katta. Men buni alohida eslatganimni qarang. Bir rahbar bir necha rahbarlarni ustozlarni ardog'idagina yetishadi. Buni Sharof Rashidovich misolida qarang. Samarqand obkomi sekretari, undan Qizil O'zbekiston gazetasining redaktori, undan Yozuvchilar Sayyozining sekretari, qancha pog'onalarda, qanchalik ustozlarni ardog'ida yetishgan bo'lsa, men bugun Farg'ona vodiysida ayrim hokimlarni o'zini viloyatdan chiqayotgan kadrlarni qandaydir bir viloyat faollarini yig'ilishda deymizmi, qandaydir bir aytaylik yig'ilishlarda o'zini viloyatdan chiqqan vazirni Andijon hokimi Shohrat Abdurahmonov, men bu kishiga hech qanaqa qusumatim yo'q, bilasiz bizni yo'llarimiz hech joyda teskari ham kesishmagan, hech qanaqa yo'llarimizda yaqin nimasi ham yo'q, lekin so'nggi 1-2 yil ichida Andijon hokimini ayrim aytaylik ish tutumlari shu darajada ziyolilarni ranjitayaptiki, bu alal oqibat aytaylik juda katta bir nimaga olib kelishi mumkin, norozilikka olib kelishi mumkin. Chunki qarang, viloyat yig'inida, viloyat yig'inida shu Andijondan chiqqan kadr, ilgari Andijon meditsina institutining rektori bo'lib ishlagan, bugungi kunda O'zbekiston sog'liqni saqlash vaziri bo'lib ishlayotgan O'rtoq Shodmonovni allaqanday ishlab chiqarish atrofidagi kelishmovchilik uchun shpritsalar bor. Shpritz endi avvalo kimga kerak bo'lsa, endi qolaversa o'zi qurib, o'zi ishlatib qarang. Shpritz bahona hech qo'rqmasdan, hech tap tortmasdan men sen bolani yeyman deb 2-3 marta qaytargandan keyin men aytdim, mayli endi avvalo birinchi savol tug'iladiki, Andijon hokimi nima odam qurmi? Odam yeyishmi? Ha, endi albatta bunisiga ham chidash mumkin. Yana qolaversa qarang, men hozir sizga aytdim, Sharof Rashidovichda ardoqlab redaktordan obkom sekretari, obkomdan gazetaga yana redaktor, sayyizga rais, qancha rahbar yelkasini tutsa, Sharof Rashidovda bir arvo paydo bo'lar ekan. Bu o'z-o'zidan bo'lmas ekan. Endi
vilayet hakimi İsmailjon. Şu vilayetteki birge yaşayıp durgan ve şu vilayetten kaldırgan bu uçkarların hamasını atası, eğer bilsen, manevi atası. Ularga fakat yaxshilikni sog'inadigan, kamchiligi xatosi bo'lsa, to'g'rilab turadigan, ertami indimi aytadigi o'ziga o'rin bosar o'ylaydigan odam ularga bu hayotda boshqacha e'tibor bilan qaraydi. Vaholanki, Andijonning kadriga, ministrga, Andijonning ministrga, Andijon hokimi "Sen bola, men seni yeyman." yeyman dedi. Endi bunisi ham mayli. Men bitta frazani judayam og'riq bilan qabul qildim Ismatjon. 3 marta shu faollar yig'ilishida o'rtoq Abdurahmonov "Seni qamayman" dedi. Kimligini men aytib o'tirmayman. O'sha yerdagi hokimlar, o'sha yerda o'xshab aytaylik tadbirkorlarni "Men seni qamayman" dedi. Endi tasavvur qiling. Mana bizda sud huquq tizimimizda haqiqatan tizgini hokimlarning qo'liga o'tib ketib qolgan. Bu bekorga aytilgan yo'q. Haqiqatan qamay. Chunki prokuror o'tiribdi o'sha yerda. Avval prokuror. Sudning raisi o'tiribdi. Eng muhim odam o'tiribdi. Yustitsiyani qonunlarni javobgar. Birontasi turib aytmaydiki, o'rtoq hokim xato aytayapsiz. Hatto shuni do'stona to'g'rilasa ham bo'ladi. Bo'lmasa, men o'ylayman, hokim qayerdaki qonundan chiqib ketdimi? Huquq buzarlikka qonunlarni yuziga oyoq qo'ydimi? Prokuror uni tomosha qilib turgan prokuror iste'fo berish kerak. Uni boshqa hech qanaqa izohi bo'lishi mumkin emas. Agar u hokim o'zini qo'l ostidagilarga "Men seni qamayman" desa, prokuror uni tomosha qilib tursa, u prokuror emas. Siz bir payt aytuvdingiz, o'zini o't qo'yadigan erkak erkak emas deb. Mana aytaman, qonunlarni yuziga oyoq qo'ygan hokim u hokim emas. Bu bir. Ikkinchisi, endi men Andijon hokimida bu so'zlari juda issiz qolib ketdi deya olmayman. Muhtaram prezidentimiz juda chiroyli qilib, juda ham madaniy qilib siz bizni xafa qildingiz. Siz sadoqatingiz yaxshi, lekin ish tutumingiz bizni qanoatlantirmaydi degan so'z. Ayrim odamlar prezident joy yumshoq gapirdi, prezident erkalab turardi, prezident uni bahosini bermadi degan gaplarni ham eshitdim men. Men boshqacha aytgan bo'lardim. Yaxshi otga bir qamchi. Avvalo, prezident ishingizdan norozi bo'lganini bildingizmi? Siz sekinglik istifo berishingiz. Prezident bilan toki aytaylik bu burchakka olib borib sizda tikka qilib qo'yishini kutib turish kerak emas. Mana Farg'ona. 2 yildan beri aytaylik Farg'ona hokimi ham xalq o'rtasida muhokama bo'ladi. Lekin men hayronman, men u kishi bilan ham ko'rishdim, o'zi juda ham nima deydi, katta hayot yo'lini bosib o'tgan ekan. Lekin hamma katta hayot yo'lini bosib o'tgan odamlar ham hokim bo'laveradi. Katta rahbar bo'lavermaydi. Rahbarlik bu alohida sabab. Rahbarlik bu xalqni yaxshi ko'rish, xalq siyosatni tub mazmuni ham shu. Agar shu xalqni yaxshi ko'rmasangiz, shu xalqqa fidoi bo'lmasangiz, sizda endi yaxshi mutaxassis bo'lishingiz mumkin, lekin yaxshi rahbar bo'lmaysiz. Sharof aka, endi mana shu yaxshi suhbat bo'lyapti. Bizda juda ko'p, mana hozir qarayman, o'rnimdan turib savollar va oldin ham kelyapti shu hokimlar haqida. Mana sizni fikrlaringizni, biz Sharof Ubaydullayev fikrini bilishni istaymiz degan yuzlab manda mana bor edi. Biz bugun gaplashamiz. Mana shu hokimlar ham bir qaysi ma'noda prezident kemasining a'zolari hisoblanadi. Umuman bugun prezident kemasidagi ahvol haqida. Nima uchun buncha xiyonatlar, shantaj va sabotaj qilishlar prezidentni? Men kecha bizga bir men haligi qildim, nogironlar assotsiatsiyasining rahbarlari bilan kelishdi. Men ular bilan suhbat qildim. Shavkat Mirziyoyev yig'ilishlarda bugun o'zbekistonlik nogironlarga mutlaqo sharoit yaratilmagan, xorijdan o'rganishimiz kerak deb ularni ko'tarib turgan bir paytda, qarorlar chiqargan bir paytda, ofisimiz yo'q, Ismat aka deydi. Sharof Rashidovni Alayskiyda orqasidagi hovlisini vaqtincha kimdir rahim qilib shularga o'tirib turinglar deb beribdi, men borib ko'rdim. Keyin 1.5 yildan buyon oylik olmaymiz dedi. Chet eldagilar
bilan muomala qilib turamiz. Ular kelganda ularni bir olib kiradigan ofisimiz yo'q deydida. Bu qanday masalan, bu ham prezident kemasidagi kimdir shunga qarash kerak, kimdir nazorat qiladi. Prezident yaxshi gaplar gapiryapti, qarorlar chiqaryapti. Nafaqat bu, boshqa sohalarda ham prezidentni siyosatini shantaj va sabotaj qilishga urinishlar, zimdan urinishlar bor deb meni nazarimda. Siz nima deb o'ylaysiz? Ismatjon, avvalo nogironlar jamiyati degan jamiyatni men nuroniyga ishga kelgan qadar chuqur bilmasdim. Lekin sovet davridagida ozroq xabarim bor edi, chunki men gazetalarda ishlaganman, redaktor bo'lganman. Shu nogironlar ishsiz degan gap mumkin emasdi sovet davrida. Sharof Rashidov ikkita odamni TSKni eshigida kutib turishini men kechirmayman dedilar. Bittasi ko'zi ojizlar raisi, jamiyat raisi Qudrat aka Pirimqulov. Ikkinchisi diniy rahbar, diniy idoraning rahbari o'sha Ziyoviddin Ishoq. Va undan keyin ham shu kishining avlodlari bo'ldi. Mana shu ikki odamni u kishi har bir apparat majlisida qayta-qayta aytardi. Bizni eshigimizni kim topib ketdi bular? Endi bizni eshigimizda biron daqiqa maqtab bo'lishmasin. Hatto keyin bularga to'g'ridan to'g'ri Rashidov bilan bog'lanadigan telefonlar qo'yib berdi. Qudrat aka hazillashib ba'zi paytlarda biz gazetalarga intervyu qilardik, boshqa qilardik. TSKga kelmay qo'ydingiz. Iye, TSK meni qo'limda ostida. Shunday telefonni ko'tarsam, men Sharof Rashidov bilan gaplashaveraman dedi. Endi mustaqillik yillarida haqiqatdan biz juda ko'p masalalarni qo'ldan boy berdik. Juda ko'p an'analarimizni qo'ldan boy berdik. Shulardan biri haqiqatdan nogironlar bilan bo'lgan nimalarimiz. Lekin shu kecha kunduzda nogironlarga munosabat tubdan o'zgardi. Masalan, mana bundan uzoq o'zi adashmasam 3-oktyabr yoki 3-dekabr. 3-dekabr bo'lsa kerak, nogironlar kuni, xalqaro nogironlar kuni. Ana o'sha 3-dekabrda xalqaro nogironlar kunida bizning respublikamiz nogironlar jamiyati raisi Abdullayev degan kishi juda ham ishchan kishi. Nihoyat darajada nogironlarni qayg'usini tashvishini tortadigan kishi. Mana shu kishi aytaylik bir 40 kishiga nuroniylarni oltin medalini taqdirladik shu kishining tashabbusi bilan. Keyin umuman nogironlarni viloyat bo'yicha holatini ham o'rganib chiqdik. Hozir endi qayerdadir Toshkentda aytaylik shunday yuz bergan bo'lishi mumkin. Viloyatlarda, masalan mana Sirdaryoda, Jizzaxda nogironlar jamiyatlarini men o'zim komandirovkaga borganlarda ham qiziqib ko'rdim. Juda e'tibor katta. Endi mana bu oxirgi prezidentimizda pensiyalarni oshirishda nogironlarga bo'lgan e'tiborini alohida haligi nogironlarni o'ziga alohida pensiyasini oshirish bo'yicha qarorda ko'rsatib o'tirgan. Shuning uchun bu sohada o'zgarish katta. Men o'ylaymanki, O'zbekistonda hamma tarmoqlar qatori nogironlar bilan ishlash ham alohida yaxshi ibratli yo'lga tushib boryapti. Ilohim rahmat. Demak, biz endi xo'p, prezident kemasidagi mana shu holatlar haqida, mulozimlar haqida qo'shimcha fikrlaringiz bo'lsa, ayting, bo'lmasa biz endi sekin-asta o'zimizni sohamiz matbuotning bugungi ahvoli haqida gaplashmasak, bizda odamlar noto'g'ri tushunadi. Bizda yarim soat vaqtimiz qoldi. Endi mana men viloyatlardagi ayrim nimalarni aytdim. Viloyat hokimlariga ochilgan men bir sirtdan qaraganda ba'zan aytaman, nahotki bir hozir qarang, Pribaltikani 3 respublikasining aholisi bizni Farg'ona vodiysidan kelgan. 3 davlat bu yerda. Bizni Farg'ona vodiysimizda hududidan ham 2-3 marta kam, aholisidan ham 2-3 marta kam. Tak, u Yevropada ham shunday davlatlar bor. Bizda aytaylik bir tumanimiz territoriyasiga va aholisiga to'g'ri keladi. Endi biz haqiqatdan nafaqat hajmi bilan, hududi bilan, balki tarixi bilan tarixiy insoniyat tarixidagi tutgan o'rni bilan ham O'zbekiston juda katta davlatmiz.
dünyada singib ketgan davlatmiz. O'zbekistonga kelganda mana turizmga prezidentimiz alohida e'tibor qaratdilar. Mutlaqo aytaylik jiddiy e'tibor qaratdilar. Bu faqat turizmdan pul ishlash emas. Turist kelib O'zbekistonni ko'rgandan keyin u Amir Temurni taniydi. U Ulug'bekni taniydi. U ayniqsa musulmon davlatlari bizni buyuk bobomiz Buxoriyni biladi. Matrudiyni, Termiziyni ko'radi. Ibn Sinoni ko'radi. Ulug'bekni aytaylik 15-chi asrda, 16-chi asrda observatoriyalarni qurganini, osmondagi yulduzlarni sanaganini, keyin o'zbek kimligini biladi. Bu hazil gap emas. Prezidentni men o'ylayman, turizmga qo'yayotgan ichki eng katta talabi bor shu yerda. Bu bir. Ikkinchisi, mana shunday katta viloyatlarda aytaylik prezidenti vakili bo'lib turgan hokimlarimiz ba'zi bir aytaylik qadamlari shu darajada kulgulikki, bular mayli xato hammada bo'ladi. Lekin bular kimni siyosatini yuritayotganligi, kimni nomidan ish qilayotganligini bugun yangilanayotgan O'zbekistonni Farg'onada qachon ko'ramiz yangilik kurtaklarini? Andijonda qachon ko'ramiz yangilik kurtaklarini? Qolaversa mana Sirdaryoda juda ishchan odam hozir juda Sirdaryo ko'tar qilinyapti. Lekin ayrim xatolarni mana bu kishi Sirdaryoning yosh rahbari, menga hurmat qilaman, ochilgan borgandan keyin butun Sirdaryoning fermerlarini ishini bitta komanda bilan to'g'rilash uchun ularni qo'liga qasamiyat berib qo'yib, qasam ichasan, qasamdan e'tiqoddan qaytsang ertaga deb prokurorni tepasiga men avvalo prokurorni aytib bilaman. O'sha yerda qonunni tepasida turgan odam fermerda qasam bilan ishlatib bo'lmasligi nafaqat uchun mutlaqo kulgili va bebanoh. Mutlaqo prokuror o'rinda biz. Ana shu qayerda qonun buzilsa, men aytaylik, birinchi navbatda o'sha yerdagi prokurorni, keyin yusisani rahbarini aytaylik, javobgarlikka tortgan bo'lardim. Ulardan so'ragan bo'lardim. "A siz nimaga turibsiz?" Mana qarang, bir qancha hokimlar fermerlarni, hatto mana Sayxonobod hokimi, mana shu odam bilan uchrashdim. Ishlarim achidi. Yosh, o'sib kelayotgan odam, a bir 40-cha maktab direktorini sen viloyat hokimi bilan bo'lgan uchrashuvga vaqtda kelmading deb kabinetga kirgizib, tarsakilab yotibdi, tarsakilab. Endi men agar hokimni shu yerda ishdan olingan bo'lsa, prokurorni qamash kerak deyman. Ha, u ustar o'qitilgan. A prokuror tomosha qildi. Prokuror tomosha bir. Hatto shu narsa butun dunyoga tarqab ketganda ham prokuror shuni syomka qilgan odam ustidan jinoiy ish ochgan. Qarang, uni shaxsiy hayotiga bu haliga qilgan u shaxs solgan u. Ko'ryapsizmi? Bizni men bugun 3-ta general prokuror qamalib yotganini men ochilgan ba'zi odamlar ana O'zbekistonning imijiga o'zbek. Men aytaman, 4-chi ham xato qilsa qamash kerak. 5-chi agar xiyonat qilsa, uni soni emas. Uni soni boshqa masala. Endi yana bir narsani aytmoqchi edimki, mana bugun o'nlab aytaylik generallar, generallar, prokurorlar qamalgan ekan. Bitta xulosani chiqarishni istayman. Mirziyoyev hech kim kechirmaydi. Mirziyoyev bilan yaqinligidan hech kim qattiq shodlanmasligi kerak. Kim Mirziyoyevga yaqin bo'lsa, o'ziga talabchanligi ko'paydi. Men Mirziyoyevga yaqin bo'lib shunday suiiste'mol qilayotgan odamlarni ba'zilarini ko'rib bilib turaman. Ochiq gap, shundan keyin menda bir tasavvur tug'iladi. Siz ham ancha o'z dunyoingizda mehnat faxriysi sotilayotganini aytdingiz. Medal, oltin medallar sotilayotganini aytdingiz. Qolaversa, medallarning ro'yxati yo'qligini aytdingiz. Medallarning narxini bilaman dedingiz. A prezident idorasida, prezident kemasida o'tirganlar birontasi ko'rmadimi? Va shundan keyin prezident kemasini qoq o'rtasida aylanib o'tirgan odamlarni ko'raman. Ko'nglim shunday alaykum. Men bittasini aytaman. Oldiram aytdim. O'ziga ham aytdim. Yana bittasini aytaman. Bizning matbuot bo'yicha Farhod nima? Mahmudov degan paydo bo'lgan. Endi bu qarang. Men bir narsadan nafratlanaman. Mana shu odamlarni olib kelgan odamlar bu 20 yil Karimovni maddohi bo'lgan. 20 yil.
endi xuddi shunday maddohlikni Mirzayevni orqasidan qilyapti. U ovozini eshitganda ko'nmaydi. Ochiq gapda, birinchidan o'zini hali diktorlik diksiyasi manqa deydi u. Manqa. Mana shundan keyin masalan endi ochiq gap jurnalistlar bir pamflet yozish kerak, manqa degan. Endi prezidentni sayohatlarini yoritadigan prezidentni masalan ishlarini yoritadigan manqa bo'lishi kerak ochilgan. Qolaversa 20 yil Karimovga maddohlik qildi. O'sha Karimovni dalalarga borib, viloyatlarga borib 15 kishi bilan uchrashardi. 15 kishi bilan. Bugun xudoga shukr qaysi viloyatga borsa Mirziyoyev minglab odam bilan katta auditoriyada uchrashyapti. Undan tashqari butun onlayn sistemasi bilan butun respublikaga beryapti. Endi o'sha 15 kishilik Karimov uchrashuvlarini ham katta adolat qilib talqin qilgan odam bugun Mirziyoyevni ham nima qilyapti? Ko'tarib qilyapti. Bu umuman mantiqiy to'g'ri kelmaydi. Mantiqiy hech bo'lmasa noinsof chekkaga chiqib tur, bir halol bugungi obyektiv ko'z bilan qaraydigan odam topilib qolar, lekin qanday paydo bo'ladi bunday odamlar? Chunki prezident administratsiyasida hozirgacha ham ana shu ideologiyani boshqargan odamlar boshqarib kelyapti, zimdan o'zini zug'umini o'tkazib kelyapti. Mana siz oldin bir yig'ilishlarda ham aytdingiz, mana to'la qo'llab-quvvatlayman. Karimov davrida eng talantli yozuvchilar boshiga tushgan kulfatlarni boshida kim turdi? Shukurlar bilan Karimovni qanaqangi o'rtasida aytaylik nima bo'lishi mumkin? Qarama-qarshi buni familiyasini aytish kerak, Xayriddin Sulton. Ha, biz qanchadan beri odamlar o'zi bilgani uchun men aytmayapman, keyin qolaversa prezident bilan Karimov bilan Odil Yoqubov do'stligiga ochilgan butun ziyolilar havas qilardi. Kim bizdir shu? Men detallarigacha bilaman. Abdulla Aripovni o'g'lim derdi prezident. Abdulla Aripovni yo'q qilish uchun, ana o'sha zomin bog'larini Abdulla Aripovni maishatxonasi deb ta'riflagan ekan. Buni prezident apparatdagilar aytib o'tiribdi, mana oddiy odamlar aytib o'tiribdi. Bu ish bo'yicha jinoiy ish ochish mumkin. Meni chaqirsin, sizni chaqirsin. Men to'la masalan aytaylik, ro'yxat beraman. Qaysi Abdulla Aripovni yo'q qilish uchun Xayriddin Sultonov nima kirdikorlar qilganligi tasavvur qiling. Bitta aytaylik, shunday shaxslar ming yillarda paydo bo'lishi mumkin. Mana bugun adabiyot olami emas, butun dunyo aytayaptiki, Navoiydan keyin paydo bo'lgan haqiqiy Navoiyni izdoshlari bu Erkin Vohidov va Abdulla Aripov edi. Ikkalasini ham qotili bo'ldi Xayriddin Sulton. Men buni javob beraman. Nimaga Xayriddin Sulton haqida yuzlab maqola chiqdi? Yuzlab aytaylik, dunyo o'zbeklari ozodlik so'zsiz. Nimaga prezident administratsiyasi bironta odam, men siz uzoqdasiz, yaqinroqda meni chaqirib, mendan nimaga prokuratura nima olmaydi? Tushuntirish xati olmaydi. Yoki boshqa bir aytaylik, bevosita shu masalalarni ko'targan. Aksincha, Xayriddin Sulton mana shu vaziyatdan foydalanib, yana ijod olamiga nafaqat burnini, butun oyog'imdan qo'limdan tutdi. Men kechirasiz, shu yerda bir narsani uzr qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Menga juda ko'p yozuvchilar murojaat qilib uchrashdik. Shu zominda yangi mana shu prezident Mirziyoyevni tashabbusi bilan yangi ochilgan ijod uyini yana Sirojiddin bir chetga qolib, Xayriddin borib boshqarib, prezidentga ishdan olingan yozuvchilar uyushmasini raisini o'tirgizib qo'yib, O'zbekiston televideniyasida ham shu odam vaz aytyapti. U o'zini butun yozuvchi ijod ahlini talabi bilan prezident ishonchini oqlolmagani uchun ishdan ketdi. Mayli borsin, pastda o'tirsin. Nimaga u prezidentga chiqadi? Bu mening nazarimda Shavkat Mirziyoyevni mana shu boradagi amalga oshirgan siyosatini, ya'ni uni ishdan olganini istamagan qora kuchlar Xayriddin Sultonov boshchiligida uni yana ko'z qilyapti. Men buni tushunmadim. Sabotaj degani xuddi mana shu bo'ladi. Endi to'g'ri o'sha paytda Xayriddinga yana juda katta yordamchi bo'lgan odamlar yana o'rmalab chuvalchangga o'xshab
chuvalchangdan keyin ilonga aylanib yana adabiyotni tepasiga qarab kelyapti. Masalan, Muhammad Ali hech qayerga bormaydi. O'sha Abdulla Oriyevning boshini yegan marhamat marhamat qidir yurish kerakmi yo'q? Buni men menga Abdulla akani aytgan gaplar bor, men uni yaxshi bilaman. Asl o'zani o'sha Abdulla akani Amerikadan turib bergan reportajingizda bor edi bu gaplar. Qolaversa, endi yana Zomin ijodi uylarini lentasini kim ochayapti? Xayriddin Sultonov qilyapti. Yana Muhammad Ali Muhammad Ali intervyu beryapti. Bu Shavkat Miromonovichni bugungi siyosatini oyoq osti qilish emasmi? Sabotaj deyiladi. Sabotaj emasmi bu? Biz shunga ichimiz achiydi. Mana shunga bizga aytaylik, murosa qilishga haqqim yo'q. Mana shuning uchun. Men Muhammad Ali bilan juda aytaylik, munosabatlarim yomon emas. Xayriddinni ham inson sifatida hurmat qilaman. Kerak bo'lsa Xayriddinni birinchi asarlarini e'lon qilgan Toshkent oqshomida men boraman. Putovga qilib sayohatlarga borgansiz. Endi, lekin bugungi tutayotgan siyosatiga Xayriddinni o'ziga emas, Muhammad Ali o'ziga emas, mana aytayotgan Farhod Mahmudovlarga o'xshagan prezidentni bugungi buyuk o'zgarishlarni, buyuk davrda shahlovchisi mana shunday noshir, mana shunday manfa odamlarni qo'lida qolganiga prezident administratsiyasiga aylim odamlar aytdilar. Adabiy muhitdan, ijodiy muhitdan uzoqda bo'lgan ayrim odamlar aytdilar va biz istaymizmi, istamaymizmi, prezident bu masalaga qaytadi, vaqt soatidan qaytadi. Men bunga aminman. Sharof aka, biz modomiki 10 minut suhbat vaqtimiz qoldi. Biz siz bilan modomiki ijod ahli haqida, jurnalistlar haqida gapirar ekanmiz. Bugun O'zbekistonda ham matbuotda, ham umuman adabiyotda ijodiy bir normal, sog'lom muhit yaratildi deb o'ylaysizmi? Yo'q, endi yaratildi desak juda ertaroq bo'ladi. Yaratish jarayonida boryapmiz. Men o'ylayman. Lekin to'siqlar juda katta. Bu to'siqlar shu pistirmayam deyish mumkin, lekin shunga qaramay. Mana biz buni siz bilan ko'pincha 4-chi hokimiyat deymiz. Ijodiy muhitda katta qismini jurnalistika tashkil qiladi va yana bir qismini adabiyot tashkil qiladi. Adabiyotdagi ahvolni hozir gaplashdik. Sirojiddinning qaraqligi, Sirojiddinning yoshligi haqida ancha jiddiy gaplar bo'lyapti. Ibrohim Haqqul bekorga aytgan yo'q. Ibrohim Haqqul haq shu ma'noda. Qaysiki bizga Xudo Navoiydan keyin yana Navoiyni berganida bir guruh uni haligi noshud adabiyotshunoslar kaltafahm haligi notalant odamlar doimo o'zi talantlarning dushmani notalantlar bo'ladi. Ana shu notalantlar bir turkum bizni talantlarni boshini yedi. Bekorga Odil Yoqubov ijodiy muhitdan 10 yillab tashqarida yashamadi. Bekorga Erkin Vohidov senatdan masuvo qilinmadi. Aytaylik Abdulla Oripov bekorga chetlatilmadi. Endi mana bulardan keyin aytaylik bular bilan barobar Shukurullodek muqaddas pokiza odam bu klassik, bu bizda Osiyo adabiyotida, O'rta Osiyo miqyosidagi hozir eng keksa odam. Endi biz yaqinda shu prezidentimizning marhamati bilan bu kishiga ham mehnat faxriysini oltin medalini olib topshirdik. Lekin hali hanuz Xayriddin Sulton biron joyda o'zini xatosi uchun uzr so'ragan yo'q. Muhammad Ali o'zini xatolari uchun uzr so'ragan yo'q. Vaholanki 25 yil uyida mahkum bo'lib yotishiga shukrlarga. Halima opani ana endi Halimaga, lekin bular prezident e'tibor qaratgandan keyin birdan o'sha kuniga yo'q Muhammad Ali o'sha yerda paydo bo'ldi, Xayriddin Sulton o'sha yerda paydo bo'ldi. Men ularga qarshi emasman. Mayli, bular xatosini anglagan bo'lsa mayli. Lekin kim baho beradi? Prezident administratsiyasida bormi bir ijodiy muhitni tushunadigan odam? Shuning uchun toki agar bizda mana shunday buqalomin deydi, xamilon deydi rahbarlarimiz tezda burilib aytaylik o'zini nima vaqtida Majiddinning ishini qilib
vaqtida endi dinamik ishlarni shuni qilib zamon ozroq o'zgarsa o'zini o'zgartirishini agar odamlar tomosha qilib tursak xalq tomosha qilmaydi xalq nafratlanadi. Kechirasiz Sharof aka, juda to'g'ri aytdingiz. Men kecha siz bilan muftiy hazratlarini uyiga ta'ziyaga borganimizda bir guruh imomlar muftiy hazratlari nomidan bu xayrli press konferensiya bo'lib ketadi deb qo'rqdim men sizni. O'rab olganda press konferensiya bo'lib ketadimi deb, lekin o'sha yerda men suhbatni o'zim mana davom ettiray sizga. Siz xuddi haligidek sizga berilgan savollarni ko'rib, o'sha imomlar aytaylik, bular hammasi viloyatlardan kelgan imomlar ekan. Bular hammasini suhbati Xayriddin ustida bo'ldi. Nima uchun Xayriddin bunaqa qildi deb o'sha yig'ilishga qarang. Yana birontasi Xayriddin demasa ekan ular. Xayriddin derakan. Shuning uchun endi bizda G'ayriddin bo'ladimi, Xayriddin bo'ladimi, uni ham yashashga haqqi bor, ijodini qilishga haqqi bor. Mana shu kunda adabiyotimiz haqidami degan yaxshi kitob chiqdi. Tahlil qilamiz. Lekin bu kitobda mana shu munofiqlar, munofiqlik, qotillik ishlariga uzr so'raganmikan? Gap mana shunda. Agar uzr so'ragan bo'lsa, bu kitob yashashga haqli. Bo'lmasa bu navbatdagi Xayriddinni o'yini bo'ladi, nayrangi bo'ladi. Vaholanki uni mana ko'rdingiz, yuzdan oshiq tanqidiy materiallar chiqdi. Prezident administratsiyasi qo'shilib javob berish kerak. Prezident administratsiyasi, chunki u prezidentni shantaj qilyapti, prezidentni sabotaj qilyapti, prezidentni ma'lum darajadagi bugungi aytaylik adabiy muhitga bo'lgan qarashini, adabiyotchilarga g'amxo'rligini, ijodkorlarga g'amxo'rligini oyoq ostida tumanni ichida qoldiryaptida. Ha, men sizni fikringizga qo'shilgan holda, lekin Sirojiddin Saidov juda iste'dodli shoir Sharof aka. Sirojiddinni hech kimi yo'q. U qo'rqadi mana shu Xayriddinlar. Shu uchun bechora to'laqonli raisni qila olmayapti. Yo'l qo'ymayapti bular. Shuni men ham aytdim, aytadigan hamma joyda yana baralla aytaman. Lekin Sirojiddin unutmasligi kerak. Endi ko'zini ochish kerak. Sirojiddin bu Sharof Rashidov o'tirgan stolda o'tiribdi. Hamid Olimjon, Oybek o'tirgan stolda o'tiribdi. Qolaversa, prezident oldida javobgar u. Adabiy muhit uchun, ijodiy muhit uchun javobgar. U endi Xayriddinni bir aytaylik qo'rqib qarasa, Muhammadaldan qo'rqib qarasa, bu prezidentga xiyonat bo'ladi. Prezidentga xiyonat esa bu kechirilmasdir. Shuning uchun ham prezident kemasidagi ayrim odamlarga men nihoyat darajada qattiqroq botgan bo'lishim mumkin, qattiqroq gap aytgan bo'lishim mumkin. Lekin aytmoqchimanki, prezident kemasida turib, prezidentni eng ishonchli kemasida, deylik, yonida turib, prezident g'oyalariga xiyonat qilish, buni kechirib bo'lmaydi. Bu oqibati bu odamlar uchun ham umuman xiyonatni oqibati hech qachon yaxshi bo'lmagan, bundan keyin yaxshi bo'lmaydi. Aziz vatandoshlar, demak, biz odatdagidek O'zbekistondan, Toshkentdan olib boryapmiz bu dasturimizni. Biz sizlarning talab va istaklaringizga binoan bugun taniqli o'zbek jurnalisti, meni shaxsan ustozim, meni jurnalist bo'lib shakllanishimda bir oz jur'at va jasorat menda bor bo'lsa, hammasiga mana shu sababchi bo'lgan va bizni ko'zimizni ochgan jurnalistika maktabida bir saboq bergan ustozimiz Sharof Ubaydullayev bilan suhbat qildik. Bilasiz, Sharof akani biz bir oydan buyon mana topolmaymiz, ko'rsak ham shoshib turadilar, yo amaldor bo'lib bu kishi ko'tarilib ketdilarmi, yoki biz bilan gaplashishga vaqt topolmadilarmi deb har xil fikrlarga borib yurudik. Yo bugun mana ertalabdan o'zlari kelib, mana men siz bilan suhbat qilaman dedilar. Albatta, ish ko'p. Biz bu kishini Nuroniy jamg'armasi rahbarlaridan biri sifatida bilamiz. O'zbekiston davlati va jamoati arbobi sifatida bugun mamlakatimizda sodir bo'layotgan inqilobiy o'zgarishlarga kamarbasta bo'layotgan kam sonli O'zbekiston oliy rahbariyati a'zolaridan biri deb bilamiz va hamisha bu kishining nomlarini faxr bilan tilga olamiz. Sharof aka, ustida 5 minut vaqtimiz qoldi. Yaqinroq so'zda ayting. Men aytmoqchiman, men prezident kemasidagi tahlikali holatlarni ozroq aytaylik nima qilib hayajon bilan aytgan bo'lishim mumkin, lekin maqsad hammamiz maqsadimiz buyuk yurishlari, buyuk qarashlari. Tasavvur qiling, bu shunchalik respublikani tashvishlari, orzulari, ekonomikasi,
dan vaqt topib prezident ijod olamiga ham tez-tez aytaylik qadamlanjida qildilar. Ularga uylar qurayaptilar, ularga imtiyozlar yaratyapti. Lekin shunga qaramay, bizda ijod ahlimiz shunga yarasha javob qila olmayapti. Shu sirtdan ko'rinishda zominga borib yana aytaylik avvalgi muhitda tiklayapmiz, avvalgi muhitda. Zominda kimlar yo'q degan bo'lsa, o'shani shu yana bugun ijod maktablarini qarang. Erkin Vohidov ijod maktabi, Abdulla Oripov ijod maktabini qanday tashkil qilishdi kelib, Xayriddin Sultonov o'rgatyapti, yozib chiqsangizlar. Endi bu vaqtincha sharoit. Yo'q, mayli. Lekin odamlar qattiq kulayapti. Juda yozuvchilar ijodiy adabiyot va san'at vakillari norozilar, juda to'g'ri. Lekin shunga qaramay, Ismatjon, bizda mamlakatda prezident kemasi shtab bilan oldinga boryapti. Bizda aytaylik mamlakatimizda iqtisodi o'zini ufqlariga shu darajada chiqyaptiki, mana biz sizga birlikda detallardan aytib, biz butun umr ota-bobomiz Sovet davrida 70 yil, undan oldin Nikolay zamonida 100 yillab aytaylik paxtani tagida ezilib keldik. Paxtani tagida tasavvur qiling, bitta paxta bo'lsa-kan bizda hayotimiz. Tarvuzni urug'ini yog'i 28 dollarga butun dunyo talab qilar ekan, prezident buni aytdilar. Urug' anorni urug'idan olinadigan kosmetika yog'i qariyb 300 dollar ekan. Undan tashqari bizni turpog'imizgacha oltin. Bizni havomizgacha oltin. Uran yerlarimizni ostida, yerlarimiz ustida urandan ham qimmat, bebaho mehnatkash xalqimiz shunday bir ijodiy ruh o'zgargan, qayerga borsangiz, buni men ko'rib turibman. Prezidentni har bir so'zini intizorlik bilan kutayotgan, prezidentni har bir qadamini chin yurakdan olqishlayotgan xalqimizni ko'rib turib aytamanki, prezidentlik kemasini ozmoz chayqalantirayotgan bular hammasi, bular xom pashshalar. Vaqtincha uchib turadi, vaqtincha ketadi. Quyosh shunday chiqishi bilan biz bularni hammasini qaytib ko'rmaymiz, lekin aytish mumkinki, prezident kemasiga xiyonat qilishdi. Agar kimki ichida maqsad qiladimi, sirtida maqsad qiladimi, ular ham xato qiladi. Juda qattiq xato qiladi va bular qachondir o'zini bahosini oladi. Aziz vatandoshlar, demak yana 2 minut biz qo'shib haliga qilishga majbur bo'ldik. Meni oxirgi yana bir savolim bor Sharof aka. Siz menga Kanadaga telefon qilib, Komil Allamjonov yangi rahbarlikka qayta mana bu tayinlanganidan keyin quvonch bilan axborotdan Ismatjon bu yigit 4-chi hokimiyat darajasiga olib chiqaman dedi, quvonch bilan aytgan edingiz. Mana shu boradagi 2 minutlik vaqtimiz bor. Siz fikringizni ayting, o'zbek matbuotining bugungi ahvoli haqida bir og'iz fikr aytmasak, bizni o'rtoqlar noto'g'ri tushunadi, ikkalamiz ham jurnalistmiz. Ismatjon, endi mana yoshimiz bir darajaga borib, butun hayotimiz matbuotda o'tdi. Butun hayotimiz man aytishim mumkinki, shu 50-chi yillarda student bo'lib, 50-chi yillar oxirida student bo'lib, talaba bo'lib, jurnalistikaning eshigini qoqqan bo'lsak, shundan beri buni eshigidan tashqariga chiqib ketganmiz. Siz gapiravering, men qaray vaqtim. Shuning uchun aytmoqchimanki, bizda matbuot agentligimiz bugun nomidan uzundan uzoq bo'lishiga qaramay, biz Goskompechat deb o'rganganmiz, Ismatjon. Bu Goskompechat 25 yil Ziyod Islomovich Yesinboyev degan mashhur kishi boshqargan. Endi mana shundan keyin o'rtada juda katta bo'shliq paydo bo'ldi. Tangriyev, Zangriyev, Mingliyev deganlar paydo bo'lib, shu darajada buni haligi nimasini tushirib oldi rangasini. Lekin Allamjonov kelishi bilan bitta men buni intervyusini eshitdim. Men butun hayot mehnat faoliyatimda matbuotga 4-chi hokimiyatni darajasini qaytarishini qaytarish uchun bor kuchimni sabarbar etaman dedi. Lekin bu juda katta va'da bo'ldi. Ayrimlar masalan nimaga ko'rinmayapti deyishi mumkin. Men to'la ishonib aytaman, ko'rinyapti. Birinchidan Allamjonov o'zi matbuot haqida dadil gaplarni munosabatladi. Keyin u kishining o'rinbosari Saidaxon bir qancha aytaylik o'ksib bo'lgan jurnalistlar urilgan, surilgan, qanchalik hali nohaq uchragan To'ramurodga o'xshagan yigitlarni Karim Bahriyevdan tilga olib,
bular shunchalik aytaylik nomini ulug'ladiki, demak, Saidaxonam hali bizga juda ham ko'p aytaylik bizning sohamizga yangilik olib kiradi. Shuning uchun aytmoqchimanki, mana 4-chi hokimiyat mana shu bugungi muhitdan bo'lsa kerak. O'zbekiston UzA deymiz, Ko'chimov rahbardagi Milliy axborot agentligi berayotgan materiallarni bironta gazeta berolmayapti. Ismatjon, shuning uchun kimdir agar UZ va Human UZni ham aytib o'tishimiz kerak ekan. Juda yaxshi ko'rsatuvlar albatta, albatta. Shuning uchun aytmoqchimanki, 4-chi hokimiyatni bugun qaytarish uchun birinchi qadamlar ko'zga tashlandi, lekin tomoshabin bo'lib turmaslik kerak. Jurnalistlarimiz o'zida bir harakat bo'lishi kerak. Jurnalistlar sayyizda bir aytaylik insof, diyonat bo'lishi kerak. Men shu o'rinda jurnalistlar sayyizini juda qattiq tanqid qilish istardimki, mutlaqo bu kurashdan tashqarida tur. Ya, ya, ya. Men bunga qo'shilmayman. Sabrda hakim juda katta ishlar qilyapti Sharof aka. Mayli endi bunga. Aziz do'stlar, demak, Sharof Ubaydullayev bizning ustozimiz. Biz qanchalik qadrdon bo'lsak, lekin fikrlarimiz shu qadar bahslarda o'tadi, lekin o'ylaymizki, biz siz sadrlarga jurnallar uyushmasi endi qadrini tiklayapti. Sadrlar kim tezroq ishlar qilyapti, nasib bo'lsa yaxshi bo'ladi. Safar Ostonov O'zbekiston ovozi gazetasi juda yaxshi ishlar qilyapti va Nodir Qobil Jalil rahbarlik qilgan 21-chi asr va boshqa gazetalar qishloq hayoti qo'shilyapti, mahalla qo'shilyapti. Aziz do'stlar, bizga ming afsuski, 1 soatlik vaqtimiz 1 daqiqaday o'tib ketdi. Hali aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz yuraklarimizda g'ujg'on urmoqda, lekin ruhimiz tetik, kayfiyatimiz yaxshi, chunki O'zbekistonda bizga gapirish huquqini berdi. 27 yil ko'chada yurgan Sharof Ubaydullayev bugun O'zbekiston oliy rahbariyatida o'zining munosib o'rnini topdi. Biz uchun vatan darvozalari ochilgan mamlakatda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan inqilobiy o'zgarishlarning bu timsoli, bu isboti bu. Bizning bugungi dasturimiz tugaydi. 1 soatdan oshishga haqqimiz yo'q. Biz butun dunyo o'zbeklari nomidan Sharof Ubaydullayevga hamisha mana shunday yosh, navqiron bo'lib, chiroyli bo'lib bizga ustozlik qilib yurishini, mamlakatda Shavkat Mirziyoyev olib borayotgan inqiloblar o'zining nurli va chiroyli, go'zal manzillariga yetishini o'zbek xalqi Mirziyoyev timsolida Singapurni Singapur qilgan bosh vazir Li Kuan Yu dik ajoyib bir rahbarini, ustozini, yo'lboshchisini ko'rish vaqti nasib etsin. Omon bo'ling aziz do'stlar. Biz Usmon Yusupov davrini ko'rdik, Sharof Rashidov davrida yashadik, Mirziyoyev davrida ishladik deb faxrlanib yuraylik. Biz shuni niyat qilib qolamiz. Omon bo'ling aziz do'stlarim. Rahmat Sharof aka. Sağ olun. Bu yolun çıkmadığı var mı sen?